Siz ingliz tili grammatikasini juda ham yaxshi bilasiz, lekin haligacha gapira olmayotgan bo'lsangiz, demak bu video aynan siz uchun. Bugun men ingliz tili o'rganishda hamma e'tiborsiz qoldiradigan, lekin juda ham muhim va must-have qoidalar haqida gapirib beraman. Va eng asosiysi, bu qoidalarsiz natija bo'lmaydi. Hammaga assalomu alaykum. Men ismim Javohir. Men Englify onlayn maktabining akademik bo'lim menejeriman va oxirgi 6 yildan beri ta'lim sohasida ishlab kelyapman. Ko'p talabalar menga bitta murojaat bilan chiqishadi. Bro, I understand, but I can't speak. Bu degani, men juda ham yaxshi tushunyapman, lekin haligacha gapira olmayapman. Bunga yechim berishimdan oldin keling muammoni ildizini o'rganib chiqamiz. Vocabulary ikki xil turga bo'linadi. Birinchisi active va ikkinchisi passive. Ularning farqi nimada deydigan bo'lsangiz, keling tushuntirib o'taman. Active vocabulary bu siz har doim ishlatadigan so'zlaringiz bo'ladigan bo'lsa, passive vocabularyga kiradigan so'zlar bu shunchaki siz bilasiz bu so'zlarni. Qat'andir o'qigansiz, eshitib qolgansiz, ko'rib qolgansiz, maktabda yodlagansiz va hokazo. Lekin siz u so'zlarni hech qachon ishlatmaysiz. Bu muammoga yechim sifatida men o'zim o'quvchilarimga bitta glavniy va muhim qoidani tushuntirib o'taman. Siz bir kunda 20 ta, 30 ta, 40 ta so'z yodlashga harakat qilmang. Buni foydasi yo'q. Siz undan ko'ra kuniga 5 ta so'z yodlang, lekin uni har xil formasini ishlatib ko'ring. Va shunda siz o'sha so'zni yaxshiroq o'rgangan bo'lasiz va u so'z passive vocabularyda emas, active vocabularyga o'tgan bo'ladi. Shu sababli siz ham bir kunda 20 ta 30 ta so'z yodlashga harakat qilmang. Buni foydasi yo'q. Bir kunda 5 ta so'zdan boshlang va o'sha 5 ta so'zni qoyillatib o'rganing. O'sha sizga ko'proq foyda olib keladi va siz active vocabularyda ishlatib borasiz. Bu keysdan biz shu narsani tushunib yetdikki, bilish shunchaki muhim emas, ishlatish muhim. Ikkinchi qoidani tushuntirishimdan avval men sizga bitta savol bermoqchiman. Vocabulary, ya'ni so'zlarni aslida qanaqa yodlash kerak? To'g'ri, ko'pchilikda afsuski bu savolga javob yo'q. Nimaga? Chunki maktabimizda bizga hech qachon o'rgatishmagan so'zni qanaqa yodlash kerak Javohir deb. Bizga nima berishgan? Shunchaki word list, 20 ta, 30 ta, 40 ta so'z bor, mavzuga tegishli va bo'ldi, o'rgan. Lekin biz buni qanaqa o'rganish bilmaganligimiz sababli biz uni shunchaki o'qib takrorlaganmiz. Apple olma, Apple olma, Apple olma va bo'ldi. Ikkinchi qoidamiz bu word list ishlamaydi. Nimaga word list ishlamaydi? Nimaga ro'yxat bilan so'z o'rganish ishlamaydi? Shu paytgacha o'rganib kelishgan SSSR o'qituvchilari, 2000-yillarda o'qituvchilar, hozirgi davrgacha afsuski haligacha o'qituvchilarimiz so'zlarni ro'yxat orqali o'rgatishadi. Nimaga ishlamaydi? Chunki miyada kontekst yo'q. Misol uchun, decision so'zini o'rganayotganingizda siz shunchaki decision so'zini o'rganyapsiz, ya'ni tarjima qilyapsiz. Lekin make a decision yoki today I had to make a decision deb o'rganadigan bo'lsangiz, sizda ko'proq esda qoladi. Xulosamiz shuki, siz so'zlar emas, iboralar orqali o'rganing. Uchinchi qoidamiz. Subject plus verb. Grammatika strukturasini bilish, formulalarni zo'r qilib yodlash bu ingliz tilida gapirish uchun yetmaydi. Sababi bu qarshi chalishdagi gap. Bitta qo'l bilan qarshi chala olmaysiz. Ko'p holatlarda o'quvchilarning qiladigan xatolardan bittasi bu 80% grammatikani praktika qilib turib va всего лишь, ya'ni atigi 20% da speaking qilish. Bu nimaga olib keladi? Oxiri siz ingliz tilini zo'r bilasiz, chotkilik, lekin shu narsani praktikada qilmadingiz, ishlatmadingiz. Va o'shanda savol tug'iladi. Agarda men self study o'rganayotgan bo'lsam, atrofimda hech qanaqangi praktika qilishi mumkin bo'lgan odamim bo'lmasa, ingliz tilini hech kim bilmasa, men unda kim bilan praktika qilay deyishingiz mumkin. Bunaqa holat uchun menda sizga bitta zo'r yechim bor. Ingliz tilida aynan qaysidir strukturani o'rganayotganingizda yoki qaysidir grammatik formulani o'rganayotganingizda siz uni shunchaki o'qib, bo'ldi, men tushundim deb tashlab qo'ymang. Siz uni praktika qiling. Har xil so'zlar ishlatib ko'ring, har xil iboralar orqali ishlatib ko'ring. Siz uni har kuni daily rutinda praktika qila olishingiz kerak bo'ladi va shundagina siz o'sha grammatik mavzu, ya'ni subject plus verb ishlata olasiz. Keyingi qoidamiz bu consistency haqida. Men bukvalni bir hafta oldin menda bitta bo'lgan muammoni sizlarga gapirib bermoqchiman. O'quvchim bor. Ismi Polina. Da, Rossiyadagi o'ris qiz, da, bilaman. Lekin o'sha o'quvchini o'rgatayotganimda men bitta muammoga uchradim. Nima deb o'ylaysiz? O'sha consistency bo'lmaganligida. Uyga vazifa berdim. Biram idealni qilib tushuntirdim. Nima qilish kerakligini hammasini o'rgatdim. Lekin oxirida nima bo'ldi? To'ppa-to'g'ri. Bir kun qoldirdi, 2 kun qilmadi, 3-chi kunga vazifa qilmadi va oxiri kelib u mavzuni umuman tushunmadi. Hatto boshida dars tushuntirganida mavzuni juda ham yaxshi tushungan edi. Bu keysam orqali men sizga nima demoqchiman? Consistency, ya'ni barqarorlik shunchalik muhim narsaki, siz bir haftada har kuni lekin 20 daqiqadan shug'ullaning. Chem bir haftada bir marta lekin 4 soat shug'ullangandan ko'ra. Va o'sha consistency sizga rezultat olib keladi. Chem o'sha bir haftadagi motivatsiya orqali bir martagina 4 soat shug'ullanganingizdan ko'ra. O'shaning uchun men hamma o'quvchilarimga aytib boraman har doim. Iltimos, agar o'rganingiz kelmayotgan bo'lsa ham, lekin o'zingizni majburlang, chunki bugun qilgan ishingizni rezultatini siz keyin ko'rasiz. Ha, aytgancha, bunaqa holatda deb savol tug'iladi. Bro, men
umuman bugun o'rgangim kelmayapti. Men ertalab chap tarafim bilan turdimda, lekin uyga vazifani qilgim kelmayapti. Hech narsa o'rgangim kelmayapti. Bunaqa holatda nima qilishim kerak? Bunaqa holatda siz o'sha vazifani qilmasangiz ham, shunga aloqador qaysidir mavzuni qilib ko'ring. Hatto bu speaking practice. Nimadir yangi narsa o'rganmasangiz ham, okey, lekin o'sha siz o'rgangan, darsdagi o'rgangan vocabulary'ni shunday olingda, bir kunda hajaba 20 daqiqa davomida praktika qiling. Da, bilaman, o'rgangingiz kelmayapti hech narsa, lekin hajaba bu sizga katta progress olib keladi. Minimal, lekin progress bor. Bu ancha yaxshiroq hech narsa qilmaganlikdan ko'ra, to'g'rimi? Oxirgi muammoga keldik. Ya'ni oxirgi keysga. Bu meni yuragimni pram tubidan chiqayotgan asl muammoyim. Nimaga deydigan bo'lsangiz, ko'p o'rganayotgan, ya'ni o'sha ingliz tilini o'rganayotgan talabalar ideal ingliz tili kutishadi. Bro, come on, hech qachon kutish kerak emas o'sha vaziyatda. U kelmaydi chunki. Ideal ingliz tilini даже o'qituvchilar ham xohlashmaydi. Siz o'zingizni ichingizdagi gapni to'g'ri va qisqa va lo'nda qilib yetkazib bera olsangiz bo'ldi. Va siz bu narsani faqatgina praktika orqali qilasiz. O'shaning uchun siz hech qachon ideal ingliz tilini kutmaysiz. Undan ko'ra o'rgangan qaysidir mavzuyingiz olingda, siz o'sha narsani o'qituvchingiz bilan, o'quvchilar bilan yoki bo'lmasa boya aytganimdek oynaga qarab bo'lsa ham praktika qilib ko'ring va o'shanda sizga ko'proq foyda keladi. Bu muammo aslida nima sababli kelib chiqadi deb o'ylaysizlar? Ko'pchilik xato qilishdan qo'rqadi. Yo bo'lmasam miyasida bitta gap bor-da, men hali tayyor emasman. Bu mavzuni men hali yaxshi tushunmadim. Men oldin bir yaxshilab o'rganib olay, keyin gapiraman. Xato qilishdan hech qachon qo'rqmang. Men hali tayyor emasman ham demang. Chunki gapirmasangiz, siz hech qachon tayyor bo'lmaysiz. Aytgancha, ingliz tili ta'lim yoki menejment sohasiga qiziqsanglar, pastdagi link orqali meni Telegram kanalimga o'tsanglar bo'ladi. O'tda bu mavzularga doir har kuni yangi kontent yuklab boraman. Okay guys, ingliz tili o'rganishdagi muhim qoidalarni sizlar bilan birga ko'rib chiqdik. Keling endi o'quvchilar tomonidan tushadigan eng ko'p savollarga javob topishga harakat qilamiz. Birinchisi bu, ingliz tili o'rganishga qancha vaqt ketadi? Aslida bu savolga aniq javob yo'q. Chunki ingliz tili o'rganish bu marafon, sprint emas. Agarda siz har kuni muntazam ravishda shug'ullansangiz, o'zingiz ustingizda rivojlansangiz, sizda 3-6 oy davomida asos paydo bo'ladi va 1-2 yil ichida esa kuchli daraja bo'ladi. Ikkinchi savol, nega men ingliz tilini haligacha yaxshi tushunsam ham gapira olmayapman? Bu savol asosan pre-intermediate darajasida ko'rinadi. Sababi o'quvchilar grammatikani zo'r o'rganishdida, уже testlardan 80-90% yetishyapti, lekin haligacha gapirib bera olishmayapti shu narsani. Misol uchun ularga kelib turib, "What do you do in your free time?" haligacha deyapti, tushunasizmi? Va bu narsaga yechim bor. Lekin bundan oldin sizga bir narsani tushuntirib o'tishim kerak. Input outputga teng emas. Bu nima deydigan bo'lsangiz, hozir tushuntirib o'taman. Input bu siz qabul qilayotgan ma'lumotingiz. Qayerdadir eshitdingiz, listening qilib, reading qilib o'qidingiz ma'lumotni artikeldan-da, lekin siz o'sha narsani output qilmadingiz, ya'ni siz o'sha narsani chiqazmadingiz. Writing orqali yoki bo'lmasa speaking orqali. Va bu muammo ko'pincha shu pre-intermediate darajasida o'quvchilarda chiqishini sababi ham ular ko'pincha praktikadan qolib ketishgan bo'ladi. Ko'p fokusini grammatikaga berishdi, o'rgandi formulalarni, lekin o'sha narsani chiqazishmadi. Va bu narsaga yechim nima? Siz minimum o'rgangan ma'lumotingizni maksimum chiqazishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz readingda o'qidingiz, ma'lumotni ko'rdingiz, endi shu narsani gapirib bering. Misol uchun siz qaysidir hikoyani yakunini o'qidingiz-da, lekin o'sha narsani gapirib bermadingiz. Esingizdan chiqazmanglar. Tushunish bu tayyorgarlik. Gapirish esa bu alohida mashq va shu sababli uni ustida alohida o'tirib ishlash kerak. Keyingi savol. O'qituvchisiz ham ingliz tili o'rgansa bo'ladimi? Buning uchun sizga Englify ilovasi kerak bo'ladi. Speaking assistant, alomat bot, support manager, level podcast hafta davomida doimiy ravishda bo'ladigan Zoom tadbirlari va hokazo. Va shular orqali siz o'qituvchisiz ta'rifimizda ham o'qib, foydali ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Bundan tashqari, agarda o'qituvchi bilan shug'ullanmoqchimansiz, bizda bot alohim tarifi bor. Faqat speaking kerak deydigan bo'lsangiz, bizda yaqindagina speaking kursi ochildi. Pastdagi link orqali ko'proq ma'lumotga ega bo'ling. Keyingi savol. Ingliz tilida gapira olish uchun grammatika kerakmi yoki yo'qmi? Yo'q, shart emas. Ha, ingliz tilida gapirsa bo'ladi grammatikasiz ham. Lekin bu qay darajada chiqishi bu o'zi Xudo biladi. Keyingi savol. Ustoz, nimaga men bir xil xatoni qayta qilaveraman? Agarda siz ustoz bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, aslida muammo o'qituvchingizda bo'lishi ham mumkin. Agarda siz xato ustida ishlash qilmayotgan bo'lsangiz darsda. Lekin o'qituvchisiz shug'ullanayotgan bo'lsangiz, sizga demak bitta maslahatim bu xatolar ustida ishlashni qilishingiz kerak. Misol keltirib o'taman. Bu IELTS listening. IELTS listening qildingiz, 40 tadan bir 20 tasiga to'g'ri javob berdingiz, lekin qolgan 20 tasida xato ketyapti. Ko'p o'quvchilar qiladigan xato bu shunchaki keyingi listening test qilish. Agarda siz self study qilayotgan bo'lsangiz, demak siz xatolar ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Misol keltirib o'taman. IELTS listening 40 ta savol, 30 tasiga to'g'ri javob berdingiz, lekin o'sha 10 tasida xato bor-da. Ko'p o'quvchilar shu yerda muammoga duch kelishadi, ya'ni keyingi listening o'tib ketib qolishadi. O'sha 10 tada nima uchun xato qilindi, nimaga bu savoldagi javobim noto'g'ri bilishmaydi, analiz qilishmaydi. O'shaning uchun iltimos, analyzing skill ustida ishlang. Mana
Birinchi videoyim ham xudo xohlasa oldim. To'g'risini aytsam, bu videoni ideyasi 1,5 yil oldin olingan. Lekin mana boya aytganimdek cho'zib yurdim. Hali tayyor emasman. Odamlar qanaqa qabul qiladi? O'zi o'xshaydimi video olishmanda? Tim bo'ldi YouTube uchun. Mayli Instagram target va hokazo, lekin o'zimni YouTube kanalim uchun bu birinchi videoyim. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Like, comment, boya aytmoqchi bo'lgan gapim. Kommentariyada keyingi videoning mavzusi nima bo'lishini yozib qoldiringlar, chunki men ko'pincha o'ylaydigan muammoyim bu nima mavzuda video olayotgan deb o'ylayman. O'shaning uchun izohlarda kutib qolaman. Sizlarning ideyalarni hammaga kattakon rahmat videoni oxirigacha ko'rganinglardan. O'zi kichkina video bo'ldi-yu. But anyways, have a nice evening guys. Goodbye, see you, take care. Ciao.